Bir o'rtog'im aytadi: "Qora aka, esingizda bo'lsa, onamni janozalarini billa o'qidingiz, chil yosinlarni billa qilib berdingiz, fatahalarni billa o'tkazdik. Hech kimga aytmagan bir gapni aytaymi?" "Ha, ayting." Onam vafot etyaptilar. U hech kim onasini vafot etishini xohlamas ekanda. U doktorni olib keldim, bu doktorni olib keldim, u professor, bu professor, oxiri bitta professorni olib keldimda, deydi. Tomirlarni ushlab, давления larni ko'rib, ko'zlarini ko'rib, "Tashqariga yuring", debdi. Tashqariga chiqqanda, "Hoji aka", debdi. "Ha", desa, "Hamma narsani mazasi borda, taomni mazasi bor, mevani mazasi bor, xuddi shu singari uyni ham mazasi bor, hovlini mazasi ota ona bo'ladi. Mani ota onam o'tib ketishgan, hovlimni mazasi yo'q. To'y qilib ham, marosim qilib ham mazani bilmayman. Agar onangiz g'animat ekanlar, gapga solib turinglar, uyquda ketib qoladilar, mazani keyin siz ham topolmay qolasiz", deb tushuncha beruvdi. Kirib, akam, opam, ukam, jiyan, hammaga tushuntirdim. Savol beryapmiz, savol beryapmiz, gapga solyapmiz, 2 soatda gap ham tugasa deyin, deydi. Bir mahal uyquga ketyaptilar, ko'zlarini yumyaptilar, iyak tortishni boshladilaru, oyoqlarini ushlasam, tizzalarigacha muzlab bo'ptida, deydi. Oyoqlarini qimillatsam, ko'zlarini ochdi. Aya, ha, o'g'lim, bir narsa so'rasam maylimi? Ha, so'rang. Endi qo'limdan kelmaydida, har bir gapda so'rasam qo'limdan kelsa deydigan onam oxirgi vaqti ekanlarda. O'g'lim, endi qo'limdan kelmaydida, qo'lingizdan keladigan narsani so'raymanda onam. Mayli, bo'lmasam orzuyingiz, armoningiz bormi, debdida. Ko'zlarini chirt yumib oldilar, deydi. Qarang, ko'zlarini chirt yumib oldilar. Oyoqlarini qimillatib, aya, ha, o'g'lim, armoningiz bormi, orzuyingiz bormi desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Ayting, o'sha armon, o'sha orzu nima? Qilaman. Qilalasizmi? Qilaman. Ko'zlaridan yosh oqdi, ro'molcha durra ho'l bo'lib ketdi, deydi. Aya, armoningiz bormi, orzuyingiz bormi desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Orzuyingiz, armoningiz bormi desam, ko'zingizdan yosh oqyapti. Nima o'sha orzu, armon, ayting desam, qilalasizmi? Qilalaman. 35 yildan beri kutayotgan orzuyim borda. Qilalasizmi? Qilalaman desam, shunaqa yig'lasalar, deydi, qiqir qiqir qilib ovozlari chiqib yig'ladilar, yelkalari qimirlab yig'ladi. Bir mahal to'xtatdim. Aya, ha, o'g'lim, orzuyingiz bormi desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Orzuyingiz bormi desam, yig'layapsiz. Orzuyingiz bormi desam, ko'zingizdan yosh oqdi. Nima o'sha orzu, 35 yildan beri sizni kuttirgan? Ayting, man hozir qilaman desam, bir o'zlarini to'xtatdilarda, o'g'lim, akangiz aytmagan, opangiz aytmagan bir gap borda. Nima gap, onajon? Siz kechasi uxlab, ertalab turib ham yugurib bo'ynimga osilib, "Ona, man sizni sog'indim, uxlab turib", deysiz. Uxlab ko'rmaganimga turib sizni sog'inib qoldim deb bo'ynimga osilib, betimdan o'pib, sog'indimdir deysiz. Maktabga borib, maktabdan kelib yugurib bo'ynimga osilib, "Aya, man sizni sog'indimdir", deysiz. Shu so'zni man 35 yildan beri og'zingizga qarayapmanda, shu gapni aytarmikin deb. Shu gapni bir marta bo'lsa ham ayting, o'g'lim, armonim qolmasin, degdilar, deydi. Ichimdan, deydi, bir hayqiriq, bir o'kiriq keldida, deydi. Dod deb turib, oyoqlarini quchoqlab, "Ona, ona, man sizni rosayam sog'indim", deyishimni bilaman. Ey Robbim, dunyoga farzand keltirib, onalik baxtidagi onalarni ichidagi eng baxtli onaman, chunki mani armonim, orzuyim qolmadi. Man farzandlarimdan roziman, san ham mani farzandlarimdan rozi bo'lgin, dedilarda, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb jon taslim qildilaru, endi armon manga o'tib qoldi, deydi. Nima desam, qaniydi onam hayot bo'lsayu, soatda, kunda emas, soatda aytardim, deyapti. Qabrlariga borib ham aytib kelyapman: onajon, shunchalik ham qadringiz man uchun balandmidiki, man o'zimni gangitib qo'ydim, man vos-vos bo'lib qoldim, uyimda turolmayapman. Onajon, taomni mazasini esdan chiqarib qo'ydim. Onajon, man sizni shunaqa ham sog'inyapmanki, qaniydi bir marta ko'rsam. Afsus, tushimga ham kirmayapsiz, hidingiz tugul, izingizni ham axtarib topolmayapman. Shunchalik hammisiz deb onamni qabrlariga borib ham sog'inganimni aytib kelyapmanu, lekin tiriklarida o'zlariga aytgandi o'rni bosilmas ekanda, deydi. Shunday ekan, sizu bizni qaysi gapimizni onamiz yaxshi ko'rardikinki, qaysi bir gapimizni yoshligimizda aytganmizu, katta bo'lganda aytmay qo'ydiku, o'sha armon bo'lib ketmadimikin, a? Agar yaxshiyam gap gapirolmasa. Hech bo'lmasa ozor bermasin debdilar. Nima ko'ryapti o'zi? Ozorga loyiq emasdi ota-ona. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin.